Assalomu alaykum hammaga, siz bilan kardinal. Yaxshimi sizlar, tuzimi sizlar, deyingiz sizlar. Bugun siz bilan birgalikda yangi chiqqan sariq mumiyani aylantirib ko'ramiz. Qani ko'ramiz, necha ming yuziga chiqadi yoki yo'q. Bugungi videoda ko'rishingiz mumkin, demak, biz chiroyli videoni boshladik. Aytgancha, bu videoda 325 yuzlik RP qo'llangan, RP ni yutib olish juda ham oson. Kanalimizga obuna bo'lasiz, videoga like bosasiz va kommentariyaga ID raqamingizni yozib qoldirasiz, bo'ldi. Biz keyingi videorolikdan kommentdan random sayt orqali bir kishini aniqlab, o'sha kishiga RP sovg'a qilamiz. Hammangizga omad. Xo'p, bundan oldingi oxirgi videoga kiramiz va silkasini kopirovat qilib olamiz. Aha. Va hozirgi silkani random saytiga stavit qilib va random qilamiz. Hozir bu sayt bitta kommentni aniqlab beradi random qilib. Birinchi kommentni chiqarib berdi. Kapitan Gamer ID raqamlarini kommentga yozib qoldirgan ekan. Tabriklayman. Siz RP yutib oldingiz, hozir tashab beramiz. Xo'sh, ushbu tashi degan saytiga kiramiz. Hozirgi ID raqamni stavit qilamiz. Okay. Va ikkinchi qatorda 325 yuzlik promo kod va okay, xuddi o'sha ID raqam, xuddi o'sha komment egasiga RP tashlab berdik. Bizga hammasi halol va ishonchli bo'ladi. Hech kim haqqi bizda qolib ketmaydi. Xo'sh, OpenKeys'ni ham boshlaymiz. Avvalambor Abdu akaga katakon rahmat profillarini berib turganlar uchun. OpenKeys'ga mani profilimda sariq mumiya bor, o'sha uchun o'zimni profilimda ocha olmayman. Xo'sh, va bu yerda sariq mumiya ko'rinishi tam. Ну да, ko'rgansizlar sariq mumiyani. Keyin monetkaga 1000 ta monetki sotib olsa bo'lar ekan sariq mumiyani va bu yerda mifichskiy qanaqada lobbylar, ya'ni mifichskiy orqa fondagi lobbylarni ham sotib olsa bo'lar ekan va bu yerda ham lobbylar bor ekan va bu yerda ham ikki xil qo'shilgan. Bu yerda lobby faqat lobbylar bilan monetkalar va bu yerda faqat mumiya bilan lobbylar qo'shilgan ekan. Xo'sh, sizda PUBG account bormi va uni sotmoqchimisiz? Yoki ishonchli tarzda PUBG account sotib olmoqchimisiz? Unda Telegramda kardinal chizgichcha savdo kanalimizga kiring. U yerda 100 ming so'mdan boshlab 100 milliongacha akkauntlarni qidirib topishingiz va ishonchli tarzda sotib olishingiz mumkin. Kardinal chizgichcha savdo ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Kiramiz. PUBG akkauntimizni ishonchli tarzda sotamiz yoki sotib olamiz. Qani ko'ramiz, 300 UCdan aylantirish 5 marta aylantirish 300 UC avval 10 talik chiqardi-yu nimaga 5 talik? Nima monetka 5 talik ham chiqibdi. Gap yo'q, malatsi. Aytgancha, eng arzon UC Telegramdagi kardinal PUBG kanalda silkasi opsiyada bo'ladi. Opsiyana orqali kirib, UC narxi bilan tanishib, o'shandan keyin sotib olishingiz mumkin. Birta besplatni aylantirish berdi bizaga. Besplatni aylantirishdi, nam monetka. Mayli, ничего. Xo'sh, давайте, братанчик, menga sariq mumiya kerak. Давай, monetka. Anaqa, короче, купончик. Yaxshi. Короче, endi sariq mumiyaga keldi. Vot men bu oshqovoqlarni ko'rgan bo'lsanglar, qanaqadir to'lib sariq mumiyaga kelib to'xtab qoldi. Nima endi bu hozir? Besplatniga nimadir bo'ladimi hozir shunda? Monetka berdi-yu. Vot oshqovoqlar yana tushib qoldi nolga. Yana hozir aylantiramiz. Menimcha oshqovoqlar to'lganda menimcha sariq mumiyaga shans ko'paymaydi. Karela, короче, nima bo'lyapti? Bitta 5 talik aylantirganda sariq mumiya yopilyaptida, besplatni aylantirganda sariq mumiya ochilib qolyapti. Ko'ryapsizlarmi? Hozir sariq mumiya ochilgan, ya'ni sariq mumiya tushishi mumkin, lekin vot hozir yopilib qoldi. Yana hozir men 5 marta aylantirishim kerak va o'shandan keyin yana sariq mumiya ochiladi. Nu hozir sariq mumiya 100% bermaydi. O'sha uchun propustit va hozir besplatni aylantirganda sariq mumiya tushishi kerak. Ya'ni bu degani hozir besplatniga sariq mumiya tushib qoladi-da, PUBG tam karillab yuradimi, men odamlarga besplatni mumiya berdim deb. Chota qiziq. Mayli. Endi besplatni bittalik aylantirib ko'raylik-chi. Vot, birtalik aylantirdim. Kadu, короче, anu sariq mumiya anaqa oshqovoq bitiga to'ldi. Hozir 5 martalik aylantirganimda sariq mumiya ochilishi kerak, to'g'rimi? 5-inchi aylantirganda sariq mumiya ochilishi kerak menimcha. Qani sariq mumiya yo'q, ochilmadi. Baribir ochilmas ekan, mahinatsiya qilib bo'lmayapti. Короче, futbolkada besplatniga olsa bo'lar ekan sariq mumiyani. Aytmanman-u, pubg keyin karillab yuradi, men odamlarga sariq mumiyani besplatni berdim deb. Da, xuddi shunaqa. Давайте besplatni, братан, iltimos sariq mumiyani ber. Купончик, окей. Ва, яна айлантрамыз, окей. Братан, сарык мумия бер. Тик. Аха,
Yaxshi. Barbar bu yerda sariq mumiya bermaydi. O'sha uchun propustit va besplatniydi. Davay, sariq mumiya ber. To'xta, men sariq mumiyaga kelgan paytdan to'xta, iltimos. Qani men bu yerda aylantirib ko'raylik-chi, 150 yus ekan. Nimaga? Anu vremeniga bersa bo'lar ekan. Tushunarli. Hozir biz vremeni ochilib qoldi. Qaranglar, tam baribir monetka beradi, ha, bratan. Da, bildim da men, короче. Давайте yana mumiyani aylantiramiz. Propustit va bu yerda hozir besplatniga aylantiramiz. Propustit. Ha, kuponchik. Вообще махинация qilishibdi-da. O'ylanglar, 5 marta aylantirish 300 USD, lekin 300 USD ga bermaydi mumiyani. A lekin 300 USD ga aylantirib bo'lganingdan keyin besplatni qilib qo'yadi bitta aylantirishni. Besplatniga qana qilib mumiya berishi mumkin? Вообще qiyin-da besplatniga mumiya berib qo'yishi. Pabak nima qilsin, ey? Nimaga махинация qilsin? Normal open case, case qilib qo'ysang bo'lardi-yu sariq mumiyani. Qiyin qilib qo'ymasdan. Naha, yaxshi. Davayze. Besplatni de hozir besplatniga hozir mumiya chiqarib bermaydi-da. Chiqarib bermaydi. Davayze bitalik aylantiramiz. Propustit. Propustit. Endi 300 USD aylantirib ko'ramiz. Sariq mumiya ochiladimi yo'qmi menga shunisi qiziq. 100 USD ga ochmoqchiman-da sariq mumiyani, lekin yo'q, ochilmayapti. Ochilmayapti. Ну да, вообще gap yo'q. Махинация juda ham kuchli. Yana ochamiz. Men hozirgacha qancha anaqalarni ko'rdim, open case'larni hech kimga chiqarib bermagan-da besplatniga mumiyani. Hammasi monetkaga sotib olgan. Biz lekin monetkaga olmaylik. Iltimos, pabuk, iltimos. Ber sariq mumiya, u hech nima emas-ku, to'g'rimi? Davay, bratan. Bu yerdan bermaydi, men besplatnidan berishim mumkin. Bum. Еще bum. Davay, bratanchik, sariq mumiya. Ana oq mumiyani lekin zo'r qilganda esingizda bo'lsa, tam zo'r qilib chiqargandi-da. Lekin hozircha sariq mumiya juda ham qiyin. Endi 300 ta monet yig'ilibdi. Endi 300 ta. Aqal 500 ta qilib qo'yardi o'sha sariq mumiyani monetkasini. Biz hozir sotib olardik o'sha. Davay. Hali lekin ancha bor anu. Nima deydi? Yusi. Oy! Mifichskiy tam mamlakat. Lobby. Yes, normalno. Qani? Bunusini ham oldik. İyi bunusi. Bu o'zi bor edi, esingizda bo'lsa, bu lobby bor edi bizda. Anaqada RP'da. Ну, оно мало. Мало, ничего. Зато бор. Да. Пропустит, блин, нормально кивотты, лекин. Оно лобилерны беру пташевотты. Манымча пропустит, блин, зор. Пропустит. Яна битта лобби берды. Эликта монетка ге айланды. Зор. Яна лобби бер. Ильтимос. Яна лобби бер. Унта лобби бер, яна. Хош. Omadli, da hozir omadli, anaqa propustit bilan omadli bo'lyapti asta-asta. Ну, короче, 8000 USD ketdi, 8000 USDga biz где-то bir 300 tacha monetki yig'ib oldik. Kuponlarni qaranglar. Daridan. Короче, mana shunaqa под музыка shunda mumiya chiqarib ber, bratanchik. Iltimos, mumiya ber. Aqali, davay 10 ta manga yana anu sariq mifichskiy anaqa ber, lobby. Kelinglar, men bu yerdan ham aylantirib ko'raylik-chi. Baribir u yerda ham monetka beryapti, bu yerda ham monetka beryapti-da. Ну bu yerda monetkani arzonroqga sotib olibmiz, lekin monetka chiqishi ham bu yerda qiyin ekan. Da, bu yerda monetka chiqishi vashe qiyin. 3 talik bor ekan, 1 talik bor ekan, bu yerda 5 talik bilan 3 talik. Bu yer vigitna точно. U yer vigitna emas bizga. Davay, sariq mumiya ber. Iltimos.
propusid bilan ochasizlarmi, bez propusid ochasizlarmi? Baribir hammasi paplanu de, PUBG'de. Hammasi paplanu bu yerda hozir. Oldindan PUBG taxlab qo'yadi. Qaysi profilga nima chiqarishni yoki foizini qancha qilib ko'paytirib qo'yishni, mumiyani chiqarishni. Hozircha hech kimga men ko'rmadim bezplatligi mumiya tushganini. Lekin bizniki tushadi degan umiddaman. Yaxshi niyat, конечно, yaxshi niyat, yaxshi niyat. Davay, birodar, men bu bosiluvchi, sizga men bu bosiluvot, mana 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 bosdim, bosdim. Ber endi. Endi ber, endi ber. Endi mumiyani ber. 10 ta narsa qo'ygandek, 10 ta narsaning orasiga bitta mumiyani qo'ygandek, mumiya ham o'shanda har 5 talikda ochilib qolyapti, lekin har o'sha 5 talikda mumiya bermayapti. Mayli. Yana 10 marta aylantiramiz va anaqa lekin monetka 700 ta arafasida, qarochi. Monetkaga ko'paytiraylu, iltimos aqalli monetka 1000 ta bo'lsa, aqalli yana bitta orqa fon ber, yana bitta mifichskiy orqa fon ber, anu 50 ta monetka bo'lar ekanda, vigitna de o'sha tam 50 ta monetka zo'r de, va bu ko'p, normal edi. Men bu yerdan ochiluvchi. Aha. Aha. Bu yerdan monetka kamroq bela, yana bitta vremeni. Qani? Wow. Wow. 3 xil, qarochi. A, 3 xil emas, buni oldik-ku, uje 11 kun bo'pti. Davayche. Monetka. Monetka, monetka, tushunarli. Aha. Davayche. Yo'q, mumiya. Mumiya. Mumiya, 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 mumiya. Namuncha qiyin sariq mumiya, lekin rostdan ham oldivi kiyim. Lekin bunchalik qiyin qilib qo'yishi buni chiqarishni, bu adolatdan emasdi, pabik. Uji yushi tugadi, bizga monetka nechta? 750 ta monetka bo'pti. Eh, 750 ta monetka. Qana? Mayli. Qana, yana bitta oxirgisi. Qani? Iltimos, mumiya ber oxirgi. Yo, o'sha gap foydasi yo'q, gapni foydasi yo'q. 770 ta monetka. Xo'sh, yana 8100 tasha berdilar Abdokiga. Shunaqa chiroyli kontent uchun yana bir bor kattakon rahmat va biz davom etamiz. Va oxirgacha biza oxirgacha dagon dagon i va biz mumiyani olamiz, xudo xohlasa. Давайте, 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 братан, братан, мумия. А ну, охрыге кеп колганда бесплатныйге мумия берворсан, худды ульгану сиге тепкен кылып, ну майлы зор. Бесплатныйге халы хич кимге түшкен йоды. Бізеге түші берсе, бі просто там шок болады. Нештак юсса манетке ғылды уже. Яна азгина колды, азгина, азгина, давайте, братанчик. Bitta ikkita lobby chiqarib ber, lobby 50 ta monetka bo'ladi-da, сразу там monetka yig'ib 1000 ta monetkaga mumiyani olamiz. Daridan daridan dan. Aha. Yaxshi. Yaxshi. Nimaga monetka kam beryapsan? Ber, normal ko'proq, ko'proq ber. 900 ta bo'ldi. Yani 100 ta qoldi. Davayte, davayte. Davayte yana 90 ta. Xo'sh. Yana 80 ta. Davayte. Yana 60 ta qoldi. 60 ta monetka qoldi. 60 ta monetka, davayte. Endi 50 40 ta uje, 40 ta qoldi. Uje почти salkam 40 ta. Aha, 30 ta. Xo'sh, oxirgi onlar, oxirgi daqiqalar va chiroyli kontent, chiroyli video. Normal. Hozir mumiyani, qarochi, sotib olamiz. Va oxirgisi tugadi. 2100 lishni qop ketdi. Xo'p. Bu yerdan va oxirgi daqiqalar mumiya. Assalomu alaykum, bratanchik. Biyaqki mumiyani sotib oldik, nechi pul yusiga desam, вообще просто там ko'p. Просто ko'p. O'zi monetkasi bor edi profilda, где-то 100 ta chama monetkasi bor edi. Ну, 24100ga 100% garantiyani olsa bo'lar ekan mumiyani. Ну да, короче, qani
kiyib ko'ramiz. Mana bu skinlarni oddiy qilib qo'ygandim, balki oddiy skin qilsa berar deb. Nu baribir foydasi yo'q ekan to'g'risi. Va mana bu orqa fonni ham oldik. Qani orqa fon vot mana mifichski. Mana bu polnistiga mana bu orqa fonni oldik va vremeni 11 kunga mana bu orqa fonni oldik va короче, sariq mumiya просто там бомба. To'g'ri, senda tam chiroyli akkaunt bo'ldi de, tam oldik vot. Mana bu yerni bunday qilamiz, vot sariq mumiyada turdi. Mumiyani ham oldik va Abdu akamizga katta rahmat shunaqa bizga chiroyli kontent yaratib berganlari uchun. Xo'sh, siz bilan oz muddat chakardim bo'ldi, videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa men juda ham xursandman. Ko'rgan bo'lsanglar, 24 minusiga sariq mumiyani ham ochib tashladik. El qatori biz ham baribir monetkaga sotib oldik, bizga ham bezplatniga mumiyani chiqarib bermadi. Nu shunga qaramasdan kanalimizga obuna bosib like bosish unutmaymiz. Va aytgancha eng arzon UC Telegramdagi Cardinal Public kanalda bo'ladi, ssilkasi opisiyada bor. Opisiyani orqali kirib UC narxi bilan tanishib, o'shandan keyin sotib olishingiz mumkin. Pulingizni mashinaklarga yo'qlatib qo'ymasdan ishonchli joylardan UC sotib olinglar. Kanalimizga obuna bosmaganlar obuna bosib like'lar bosib tashlaymiz va hozirgacha kanalimizga obuna bosib like bosib bizga podarishga berayotganingiz uchun har bittangizga kattakon rahmat. Hammangizni yaxshi ko'raman, hammangizni hurmat qilaman, hatto sizni ham. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr. Siz bilan Cardinal bo'ldi, sog' bo'linglar.